Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Mana Turdaliyeva Valya учительница bo'lgan, Moskvadan kelib Tojikistonga turmushga chiqib, mana shu ishni o'rgangan. O'zi hozir o'zi olamdan o'tib ketgan, mana shu ishlari mana qolib ketgan. O'zi kelib o'rgangan rus ayol. Menimcha, ko'plar taniydi. Rus tilidan dars berar ekan. Shunaqa. Jonim, jonim, sog'intirma, men sog'intirsam chidolmaysan-da, jonim. Shunaqa, jonim, jonim, sog'intirma, men sog'intirsam chidolmaysan-da, jonim. Shunaqa.